Salom yurtdoshlar, hozir sizlarni juda ham bir qiziq bola bilan tanishtiraman. Ismi sharifingiz? Ruziyev Umrzak Toshpo'latovich. Siz men Bekjon deb chaqiraman. Chunki shunga kelishuvdik. Bekjon yaxshimisiz? Bola, hobbi. Sizlaringiz yaxshimi? Bola, xudoga shukr. She'r yozaman deysiz-da, siz men uchrashishimizni sababi, she'r yozaman, qo'shiq yozaman dedingiz. Maktabda aloq baholarga o'qiganmisiz? Maktabda o'qimaganman. Ha? Maktabda o'qimaganman. Vaqt o'qimaganmisiz? Yo'q. Bir sinf ham? Yo'q. Haqiqatan bo'lsam, yozishdi, nimalarni bilar. Mana she'rni yozish uchun harflarni bilish kerak. Bobom o'rgatgan. Bobo o'zi o'rgatgan? Yozishdi, hammasini o'qishdi. Yo'q, yozishdi bilmayman. Faqat o'qishni bilaman. Keyin telefon orqali yozishni bilaman. Ata kimniki ruchka bilan yozishga vabshe nima yo'q. Ruchka bilan yoza olmaysiz? Yo'q, 1-2 sinfda bolalarga o'sha yozaman. Yozaman, shunaqa yozaman. Xato yozasizmi, chiroyli yoza olmaysizmi? Xato ham yozaman, chiroyli ham yozaman. Yozaman. Lekin shu narsalar to'sqinlik qilmaydi, bemalol qo'shiq yozib, qo'shiqlar aytasiz, she'r yozasiz. Ona haqida she'ringiz bormi? Bor. O'qib bera olasizmi? Ha, qo'ldan kelgancha o'qib beraman. Xato va kamchilik uchun oldindan uzr so'rayman, chunki o'qimaganman, ustoz ko'rmaganman. Shuning uchun ham oldindan xato va kamchiliklar uchun uzr so'rayman, aziz yurtdoshlar. Yoshligimdan judo bo'ldim. Alla sehridan yoshligimdan judo bo'ldim. Ona mehridan armon nishi qadalar endi bag'irga. Kim ham boqar edi umr uzoq tayin sog'irga. Sir olib sotar o'z ishongan do'stim. 5 yoshimdan onasiz o'stim. Bu ko'z yoshimni qayga ham to'kay. Onamdan o'zga ayol menga o'gay. Onamsiz o'tgan yillarni qaytara olmayman orqamga. Onamsiz armonim meni yopishar endi yoqamga. Xudo bersin u dunyoda onam sabrini. Men ziyorat qilaman bu dunyoda onam qabrini. Onam yo'q meni, onam yo'q. Dardimni aytay desam yonimda xolam yo'q. Onasi bor bolada g'amu alam yo'q. Onam yo'q meni, onam yo'q. Onasi haqiqatdan ham yo'q bo'ladimi? Ha, haqiqatdan ham yo'q. 5 yoshimdan yo'q. Ikkita singlim bor. Shuning uchun shunchalik g'amgin. Sevgi, muhabbat, bir shunaqa qo'shiqlar, she'rlaringiz ham bormi? Ha, bor. Birorta bir sevgi, muhabbat haqida ham birortasini o'qidingiz? Yodda qolgani bitta qolgan, shu ona haqida, keyin yana bitta she'r. Endi yoqsa huzur, yoqmasa uzr, oldindan xato va kamchiliklar uchun. Muhabbat armondan ayro, sevganim qoshi qaro, sevdim o'zini qizlar aro, ishqidan mana bag'ri dilim yaro. Ko'zim tushar ko'ziga, so'zim tushar so'ziga, oshiq bo'ldim o'ziga. Bol tomar so'zidan, sevgimni so'ray o'zidan, aylanay qaro ko'zidan, o'rgilay bosgan izidan. Taxtingizni tilasam xudodan, baxtingizni so'rasam xudodan, yana ne istaysiz jonim menday gadodan. Keling, keling
ko'ngil beray dilingizga, kelsangiz gul to'kay yo'lingizga. Sevdim desam malol olmang ko'nglingizga. O'zim tilla uzuk taqay qo'lingizga, shahzoda bo'lay taxtingizga, vafo turing jonim aytgan axtingizga, umrzoq jon yor bo'lsin yolg'iz baxtingizga. Hayotimda, xayolimda yashaysizu yashaysiz, sevmayman, suymayman deb ko'nglimni g'ashlaysizu g'ashlaysiz. Armonim, gumonim, sumbul sochlari ummonimsiz. Dilda borim, dilbarim, jondan sevar dildorimsiz. Peshonamga yozilgan undoshimsiz. Ularni hammasini o'zing yozasan? Ha. Bir o'tirishga bitta she'rni boshdan oxirigacha o'qib tashlaysizmi? Endi ilhom paralari qanday kelsa shunday. Endi bir she'rni bir oy yozgan paytlarim bo'lgan, bir she'rni bir soatda yozgan paytlarim bo'lgan. Har endi ilhom paralarida gap. Siz ko'rib turgan odamlarga nima deyolasiz? Meni ko'rib turgan odamlarga ishlariga omad, ishlar bilan charchamasin, baxt saodat tilayman. Do'stlar, Bekjonga yaxshi-yaxshi tilaklarni kommentariyada yozaylik, yana o'z fikrlaringizni aytinglar. Agar yana she'rlarini eshitmoqchi bo'lsanglar, kommentariyada yozinglar. Yana bir marta kanalda ko'rsataman. Yana boshqa she'rlaringizni hammasini o'zingiz o'qib berasiz. Xo'p. Agar kimdir so'rasa, yana shu YouTube'da chiqarishimiz mumkin. Yana nima qilib? Одноклассник сайт payt bo'lsa ham aytishim mumkin. Одноклассник saytingizni shu kommentariyada, ssilkada opisaniyada qoldiraman. Yozsa ham mayli. Oldindan kattakon rahmat sizlarga. Tomosha qilganingiz uchun. Xo'p, bo'pti.